Hop, bugün ikinci dersimiz logo dizayn 1.0 kursumuz ikinci dersi. Bugün Xudo xohlasa sizlar bilan logo o'zi nima va nima uchun kerak? Shu haqida gaplashamiz. Yaxshi logo qanday bo'ladi? Logoning har xil turlari haqida gaplashamiz. Kim ya'ni uni aniq misollar bilan ko'rib chiqamiz xudo xohlasa. Keyin hop. Menimcha shu bilan aniq qilamiz, yakunlaymiz sababi uju vaqtdan ozgina qopti. Endi 6-chi hol studentlar logo dizayniga feedback ham deb yozilgan ekan planda, lekin sizlarni hozir ishingizga agar xohlasangiz feedback beraveraman, lekin birinchi shu darsni o'tib olsak, vaqt qolsa o'shandan keyin xudo xohlasa eslatsanglar, agar kimgadir ishiga feedback berish kerak bo'lsa, hozir nima qilsanglar bo'ladi. Misol uchun avaz berdi bo'lishi mumkin. Hop, logo dizayn o'zi nima? Boshladik. Logo dizayn ya'ni o'zi logo tijoriy va notijoriy korxonalar, davlat tashkilotlari, o'quv muassasalari va jismoniy shaxslar tomonidan ma'lum bir auditoriya ichida taniqlilikni oshirish maqsadida ishlatiladigan grafik element hisoblanadi. Ya'ni ma'lum bir tashkilotni bozorga kirishda, umuman bozorda tanitishda, bu faqat kirishda emas, umuman shu tashkilotda yoki korxona bo'ladimi, jismoniy shaxs bo'ladimi, liboy odam bo'ladimi, tanitish uchun ommani ichida, juda ham ko'pchilikning ichida tanitishga xizmat qiladigan grafik element. Bu mana shuni o'zi seni tanitib yuboradi degan narsa emas, faqat tanitishda yordam beradigan qanaqadir element, grafik element. O'sha hozir bozorga kirish uchun umuman bitta tashkilot bo'lsangiz, kompaniyani bozorga olib kirayotgan bo'lsangiz, asosiy maqsadingiz mijozni e'tiborini qozonish bo'ladi. Ya'ni sizda raqobatchilaringiz ko'p kirayotgan bozoringizda, shu raqobatchilaringizni mijozlarini yoki umuman yangi mijozlarni e'tiboringizni, ya'ni e'tiborini o'zingizga jalb qilsangiz, mahsulotingizni keyin sota olasiz. Bo'lmasam, hech kim sizni tanimadi, tanimasa, hech kim sizni kuzatmasa, bilmasa, mahsulotingizni sotishingiz qiyinroq bo'ladi. Hop, nimani eslab qolishi osonroq? Hop, qisqacha gaplashib o'tamiz. Buni kitobda ham yozuvdim, sizlarga o'qigan bo'lsangiz bilasizlar, qaytarish bo'la oladi. Bino, xodim, mahsulot, mahsulotni hop. Bino, xodim, mahsulot. Bular haqida o'tgan safar gaplashib o'tuvdik. Nima uchun binoni insonlarga eslab qolish uchun berish noto'g'ri? Sababi siz biznessiz ma'lum bir binoni arendaga oldingiz yoki sotib oldingiz, keyinchalik mijozlaringiz shu bino orqali siz kompaniyangizni eslaydigan bo'ldi. Bu ma'lum bir vaqtdan keyin aynan shu binodan chiqib ketadigan bo'lsangiz, ma'lum bir sabablarga ko'ra binoni bo'shatishingiz kerak bo'lib qolsa yoki bino buzilishi kerak bo'lib qolsa yoki arendator bilan urushib qolsangiz, binodan chiqib ketsangiz mijozlarni yo'qotishingiz ehtimol bor. Shuning uchun bino orqali mijozlarni esda qolish to'g'ri emas deb hisoblayman. Undan keyin xodim, ya'ni xodim nima uchun eslab qolish mijozlarni ongida eslab qolishga harakat qilmasligimiz kerak. Sababi u xodimimiz ertaga mijozlarni esda qolgandan keyin, mijozlarimiz bizni kompaniyani aynan shu xodim orqali eslagandan keyin, u xodim bizda vechniy qoladi degani emas, ya'ni har doim bizda qolish kafolatlanmagan. Ertaga ketib qolsa mijozlarimiz ham misol uchun unga o'tib ketib qolishi mumkin. Ya'ni xodim ketdi, mijozlarni yo'qotdik degani bo'lishi mumkin, shu ehtimol bor. Keyingisi mahsulot. Mahsulot bilan ham mijozni e'tibor anaqasida ongida qolish unchalik to'g'ri emas deb o'ylayman. Sababi aynan sizdagi mahsulotni, aynan sizdagi ko'rinishda boshqalar ham qila oladi. Hop, shuning uchun sizlarga hozir oddiy biz insonlar sifatida nima, ya'ni insonlarni kim bilandir tanishsak, qanaqa qilib ularni eslay olamiz, qanaqa qilib ularni eslab qolamiz, shuni aytib o'tmoqchiman. Birinchidan uni ismi orqali uni ismini eslab qolamiz, uni yuzi, ko'rinishi, undan keyin qanaqadir sifatlari, to'g'rimi?
misol uchun yangi odam bilan tanishib qoldingiz, uni ismini eslab qolishga harakat qilasiz. Misol uchun yuzini ko'rasiz, keyin ikkinchi marta ko'rganingizda yuzi orqali taniysiz. Keyin misol uchun qanaqadir sifatlari kimdir sizga o'sha odam haqida gapirsa, misol uchun sifatlari orqali ham misol uchun tanib olsangiz bo'ladi. Hop, eng yaxshi yechim bu logo. Mana bitta xos sizlarga boygan mahsulotni nima uchun mahsulot orqali esda qolish, ya'ni mahsulot orqali esda qolishga intilmaslik kerakligini tushuntirib beraman. Bu sport krossovkalari misol uchun qaysi brendga tegishliligini hozir hech kim topolmaydi. Sababi bularni logolari yo'q. Hammasi bir-biriga o'xshaydi, lekin uch xil brendniki. Mana bir ikkita telefon bilaman, bittasi iPhone deb o'ylaysizlar, lekin qaysi birligini misol uchun bitta ko'rganda hamma ham aytib bera olmaydi. Mana hop. Nima uchun logoda, ya'ni logo orqali esda qolish effektivliroqligini hozir ko'rib chiqamiz. Birinchisi Under Armour, ikkinchisi Reebok, keyingisi Nike. Ko'rib turganingizdek, stili, rangi, dizayni bir-biriga o'xshab ketadi. To'g'ri, ozgina misol uchun har xil joylari bor, lekin logolar bo'lmaganda bir-biridan ajrata olmayotgan edik. Keyingisi mana, kimdir misol uchun boya o'ng qo'ldagisini Apple deb o'ylagan bo'lishi mumkin, iPhone deb o'ylagan bo'lishi mumkin, lekin chap ko'rib turganingizdek, chap qo'ldagisi iPhone hisoblanadi. Mana o'ng qo'ldagisi OnePlus degan telefon. Xullas, logo orqali esda qolish effektivliroq, shuning uchun ko'pchilik logoni ishlatadi. Xo'p, logoni muhimligini bilib oldik. Endi biz dizayner sifatida, ya'ni logo dizayner sifatida aynan o'sha logolarni, ya'ni logolardan maqsadni birinchi bilib olishimiz kerak. Undan keyin aynan o'sha maqsadga eltadigan logoni bizga yasab berishimiz kerak. Logo qanday bo'lishi kerak? Uchta qoida haqida bugun gaplashamiz. Uchta qoida. Birinchisi sohaga doirlik, ikkinchisi ajralib turuvchi va esda qolarli, va uchinchisi oddiy bo'lishi kerak. Hop, sohaga doirlik deganda men bitta sizlarga misol qilib ko'rsatmoqchiman. Sababi sohaga doirlik deganda ko'pchilik boshqacha tushunish kerak, qaranglar. Boshqacha tushunsa kerak. Hop, agar siz mashina yuvadigan, ya'ni avtomoyka uchun logo qilib berayotgan bo'lsangiz, обязательно mashinani rasmi bo'lishi kerak yoki ustidan suv quyayotgan nimadir rasmi bo'lishi kerak degani emas bu. Shuni to'g'riroq, yaxshiroq tushunib olaylik. Yoki misol uchun qanaqadir sport tovariga logo qilib berasiz, buni ichida обязательно ko'pto yoki stol tennis anaqasi, misol uchun ikonkasi, qanaqadir sportga oid shakli bo'lishi shart degani emas. Shuni bilib olinglar. Sohaga doir deganda biz nimani tushunamiz? Mana qaranglar. Oddiy misol qilib keltirganman. Premium kiyim do'kon uchun qaysi logo mosroq, ya'ni qaysi biri ko'proq to'g'ri keladi? Mana birinchi variantmi, ikkinchi variantmi, nima deb o'ylaysizlar? Aniq yerga yozinglar. Endi hozir buni so'rab o'tirishim shart emas. Hamma bilsa kerak, birinchi variant yaxshiroq to'g'ri kelishini. Endi buni hozir shunchaki misol tariqasida qo'yganman. Xo'p, aytib bermoqchi bo'lganim, premium segment uchun yoki misol uchun middle segment uchun yoki low segment uchun, har xil segmentlar uchun yoki boyga aytib o'tganimizdek har xil psixotiplar uchun alohida-alohida dizayn anaqalari bor. Ishlatilishi kerak bo'lgan dizayn yo'nalishlari bor. Mana bu premium uchun misol uchun siz Comic Sans'da yoki bog'cha uchun ishlatiladigan ranglarda logotip dizayni qilib bera olmaysiz, sababi bu konsepsiyaga to'g'ri kelmaydi. U anaqani, ya'ni logotipni ko'rgan odamlar misol uchun aynan u logo kompaniyani yoki servisi duhini, ya'ni kayfiyatini bera olmaydi. Xullas, assotsiatsiya boshqa tarafga ketib qolishi mumkin. Shuning uchun sohaga doir bo'lishi kerak logotip. Keyingisi, hop,
ajralib turuvchi va esda qolarli. Xo'p, ajralib turuvchi deganda biz nimani tushunamiz? Qaranglar. Bitta logotip ishlab chiqdinglar. Men bu hozir uchinchisida oddiy logotip bo'lish kerak degan narsani hozir aytib beraman. Oddiy deganda hozir mana shu birinchi oddiyni gaplashamiz, keyin ajralib turuvchiligini nimaga ajralib turuvchi va esda qolarli bitta joyda kelgan aytib beraman. Oddiy bo'lishi kerak nimaga? Chunki yuqorida gaplashib o'tganimizdek, insonlar uni osonroq eslab qolish kerak. Ya'ni logotipdan maqsad esda osonroq qolish. Esda oson qolsak, shundagina anaqa ko'pchiligi tanilishimiz oson bo'ladi. Xullas, oddiy qildik, lekin oddiy qilganimizdan keyin hozir o'zingizlar guvohi bo'lib turganingizdek, ko'p juda ham ko'p logolar anaqalar bor. Ya'ni sifatli logolar ham ko'p. O'zimman bozorda kompaniyalar ko'payib ketayotganidan keyin logolar ham tabiiyki anaqa bo'lib ketyapti. Har xil ideyalar qilib, umuman logo juda ham ko'payib ketyapti. Aynan shu logolar ko'payib ketayotgan paytda hammasi oddiy qilishga harakat qilsa, hammasi oddiy qursa, logotipis ajralib turuvchi anaqasini sifatini yo'qotishi mumkin. Ya'ni hammada oddiy, hamma misol uchun anaqa qotdi, oti nima edi? Xullas zo'r stilda qotdi. Hamma o'zini misol uchun sohasiga doir qotdi, hamma oddiy qotdi. Shakllar qanaqadir stillar bir-biriga o'xshab ketishi mumkin, tushunasizmi? Ya'ni siz ham oddiy qilish orqali eslab qolishga harakat qilasiz, ya'ni shaklingizni oddiy qilsangiz, har xil ajib-bujib anaqa detallar qo'shib tashlamasangiz, tabiiyki insonning ongida yaxshi qoladi. Lekin bir vaqtning o'zida eslab qolish bilan birgalikda ajralib turishiga ham siz e'tibor berishingiz kerak logotip dizayn sifatida. Chunki qanaqa qilib bu bir-biriga to'g'ri kelmaydi deyishingiz mumkin, lekin aynan shu dizaynerni anusi bir ijodiy sifati yoki bir mahoratda bu. Ya'ni zolotaya seredinani, rus tilida zolotaya seredina degan narsa bor. Shuni topa olgan dizayner yoki shu topilgan logo ancha sifatli bo'ladi. Ya'ni sizni logotipingiz ham ajralib turadi, ham esda qoladi, ham misol uchun oddiy bo'ladi, ham sohaga doir. Bu anaqa juda ham kuchli logo bo'lganligini belgisi. Xo'p, uchta qoida hammaga tushunarli bo'ldimi? Kameralarni yoqib yuboringlar, iltimos. Hamma kameralarni yoqib o'tirsin. Ovozingizni o'chirsanglar ham, ovozingizni o'chib mute qilib o'tirsanglar ham, kameralar yoqib o'tursin. Masalan, tushunyapsizlarmi, yo'qmi, eshityapsizlarmi, chiqib turishim kerak. Xo'p, hammaga tushunarlimi, savollar yo'qmi? Xo'p. Davom etamiz. Sohaga doirlik gaplashdik. Endi bugun sizlar bilan logo dizaynni 3ta turini gaplashamiz. Men 6tasini emas, 3ta turini gaplashamiz. Hali keyinchalik har biriga alohida chizamiz buni. Ya'ni har biriga tegishli bo'lgan anolarni, logolarni sizlar bilan illustratorda chizib, parallel illustratorda ham misol uchun kimdir bilmasa o'rganib ketamiz, xudo xolasa. Xo'p. Birinchisi monoline logo. Monoline logotiplar qalinligi o'zgarmaydigan, bitta chiziqda yasaladigan logotiplarga aytiladi. Bu xuddi bitta ipdan yasalganga o'xshaydi. Tushunasizlar? Ip endi misol qilib keltirilgan, yaxshiroq tushunish uchun. Ipni misol uchun sizlar ipdan yoki arqondan nimadir yasasangizlar, qalinligi o'zgarmaydi-yu, hamma yog'i bir xil bo'ladi. Mana mana shu qanaqadir logotipga anaqa beradi. Qanaqadir bu ham o'zgacha sifat beradi. Mana bu Instagramni boshqacha logosini olib qo'yaman. Bu yerda
nimagadir chizuvlar har xil ekan, o'zi bir xil bo'lishi kerak. Hop. Mana o'zi mana logos anaqani. Instagram logosi mana. Ben şimdi ben bu orkasidagi gradient bo'lgani uchun faqat mana buni o'zini qo'yib edim, lekin sifatsiz anaqasini olib qo'yman. Xullas mana mana shundan ko'rsatib qolaman. Ko'rasizlar mana. Mambit bilan mambit razmeri bir xil, mana ikkovini ham razmeri bir xil. Skalishoy endi mana buni hozir aniq bilmayman. Buni ham razmeri bir xil bo'lishi kerak. Mambit bilan mambit. Buni razmeri mana bundan olib kelganda sal qattiqroq o'xshatdi, lekin mana mana bu chizuvlar bir xil. Keling, shuni tekshirib ko'ramiz. Sahnani chiqaramiz. Hoş. İllüstratörden anladın ya. Az tekşir kuramadan hocam. Yok. Sağ ol ana karar alacağım. Küçüğe alacağım. Lekin ben bu teng bo'lishi kerak. Mana tengman. Bu teng mana bu sal qattiqroq, lekin asosiy tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam chizuvlar bor, ko'ch chizuvlar. Hammasi teng bo'ladi monolinda. Hop. Prezentatsiya qaytamiz. Bu yerda mashhur monolinedan, ya'ni monoline stilini ishlatgan kompaniyalar bu Airbnb va Instagram hisoblanadi. Boshqa misollarni ham anaqadan internetdan ko'rib o'rganib chiqsangiz bo'ladi. Misol uchun buni ham bilaman, monoline logolar hisoblanadi. Ko'rasizlar, anular chizuvlari bir xil o'zgarmagan. Mana bu ham chizilgan chizuvlari bir xil. Anular ham qalinligi o'zgarmagan demoqchi. Chizuvlar. Misol uchun ajenni shaklini ham qo'shilgan mana bu yerda. Lekin asosiy mana bu chizig'i hammasini qalinligi bir xil. Xo'p. Monoline tushunarli bo'ldimi? Endi qaranglar, monolineni hozir yaxshi tarafini aytib beraman. Anu har xil anularga oti nima edi? Device nimadirdi? O'zbek tilida device. Qurilmalar. Qurilmalar, xullas har xil qurilmalarda yoki har xil misol uchun billboard anu har xil pozitsiyalarda moslashuvchan xullas. Bunda moslashuvchanlik anaqasi sifati yaxshi anaqa logo hisoblanadi. Keyingisi monogram yoki lettermark deydi buni. Monogramma. Bir belgi hosil qilish uchun ikki yoki undan ortiq harflarni bir-biriga birlashtirib birlashtirish orqali yasaladi. Monogrammalar ko'pincha tashkilotning yoki insonlarning bosh insonlarning ismlarining demoqchi edim bu yerda ismlarining bosh harflari yordamida yasaladi. Ya'ni misol uchun HP kim biladi anaqasini nomini? To'liq nomini. Hewlett Packard deydi xullas mana HP
Hewlett Packard. Lekin misol uchun Chanel C-ni birlashtirgan. Yoki misol uchun LG. Mana bu L ko'rasizlar, odam endi qanaqadir yuz qilishga harakat qilishgan. Mana bu L. Mana bu G. LG. Yoki mana Gucci. Bizga share qilishingiz kerak, ko'rinmayapti. Ko'rmayaptimi? Yo'q, iPhone Apple shunaqa ekan-ku, share tutish kerak. Yo'q, ko'rmayapti. Zur. Hozir. Hozir. Mana. Xullas monogram hozir aytib o'tdim. Ikkita yoki undan xullas ismlarni asosiysi asosan o'sha ismlarni bosh harfidan kombinatsiya qilib yasaladi. Mana ko'rib turganingizdek LG mana L mana bitta I mana bitta G ikkovining yordamida bitta shakl hosil qilishgan. Yoki mana Chaneldagi C ni ishlatib yoki mana boya aytib o'tgandek HP Hewlett Packard ikkita so'zni bosh harfni olganda HP qilib qo'yib qo'ygan. Yoki mana Gucci. Buni men sizlarga maslahat berardim qachonki sizlar olayotgan kompaniya yoki misol uchun tashkilotni nomi uzun bo'lsa qanaqadir misol uchun 5 ta 6 ta harf bo'ladimi? O'shandan olib alohida misol uchun mana qilsangiz bo'ladi. Stil qilib. Shakliga keltirib. Hop. Letter markli tushunarlimi? Savollar yo'qmi? Xo'p, keyingisi. Bugun 3 tasini o'tamiz. Uji keyingi darsdan xudo xolisa, menimcha hozir bitta anaqani ko'raylik. Keyingi dars, 3-chi dars uji anaq ekan, illustrator darsi. Illustratorda biz mana shu bugungi o'tgan 3 tani gaplashib chizib o'tamiz, xudo xolisa uchun 3 xil logotip chizib o'tamiz va parallelni masalaga illustratordan vazifa ham berib yuboraman. Ya'ni illustratorda ishlashni o'rganishingiz kerak. Mana shu illustrator ustida har kuni ishlayveringlar. Har kuni misol uchun nimadir chizishga harakat qilinglar. Xo'p, 3-chi logoni turi bu wordmark yoki logotip. Logotip mashinadan kelib chiqqan. Logo type. Logo bilan type ikkov qo'shilganda logo type bo'lib ketgandek qo'shilib bizani tilga logotip bo'lib yetib kelgan. Logotip rus tilida misol uchun logotip deydi. O'zbek tilida ham mana shunaqa logotip qilib xullas mana shunaqa shakllanib qo'ygan. O'zi logo type ya'ni logo bilan type ikkov qo'shilgan. Shuning uchun wordmark deydi. Bitta misol uchun bitta yoki bir nechta so'zlarni ya'ni boyga gaplashib o'tganimiz bu harflardan tashkil topgan bo'lsa, boyigisi bu so'zni o'zidan yasalgan logotip, ya'ni mana description o'qib beraman. Wordmark yoki logotype asosan kompaniyani nomini o'ziga ya'ni o'zgacha yozuv orqali boshqacha stilda yasalgan logo deb aytiladi. Bunday logolar logotype ham deyiladi. Xullas, masalaga o'zim og'zim bilan tushuntirib o'tganimdek ma'lum bir o'sha kompaniyani nomini boshqacha stilda, boshqacha yozuvda, ya'ni boshqacha deganimda oldin aytdim-ku sizlarga, ajralib turadigan bo'lishi kerak dedim-ku, esingizdami? Logoni uchta sifat haqida gaplashib o'tdik. Ajralib turadigan bo'lishi kerak, ya'ni sizni hozir men bitta misol uchun anaqani aytaylik, qaysidir brendni logo qilishga oldingiz. Nomini misol uchun nima bo'lishi mumkin? Aytaylik, Ketmon deylik mana. Ketmon degan anaqani kompaniyani nomini oldingizda Google shriftida yozib qo'ydingiz. Yoki Coca-Cola shriftida yozib qo'ydingiz. Bo'lmaydi. Mana misol uchun Coca-Cola shriftida yozib qo'ysangiz, Coca-Cola bilan assotsiatsiya bo'lib ketasiz. Ya'ni shrifti, stili anaqa o'xshaydi. Siz Ketmon uchun alohida stil ishlab chiqishingiz kerak. Ketmon uchun alohida misol uchun rangli
shriftlarni ko'rinishi, har xillarni boshqacha kayfiyat beradigan, ketmoncha kayfiyat beradigan, misol uchun qo'l qo'yilganda, stilli ishlab chiqishingiz kerak. Va shu orqali siz odamlarni miyasida qolasiz. Ya'ni odamlarni odamlarni esda qolasiz. Xullas, mana shu wordmark, logo type shulardan iborat edi. Bular bo'yicha savollar bormi? Yo'q, savollar. Xo'p. Tushunarli bo'lamiz. Tak, yaxshi. Kimda logo qilgan oldin, logo yasagan? O'shalarga misol uchun hozir bizda azgina 13 minutcha vaqtimiz bor ekan. Men feedback berib o'tmoqchiman. Avazbek, sizda bor edi menimcha? Bor, hozir Instagramdan o kanalga, gruppaga linkini tashlagandim profilimda. Yaqinda eng oxirgisi monogram. Tashab qo'ying. Oz sekund. Darslar qalay bo'ldi, Samandar, Motorboy? Hammasi yaxshi bo'ladi. Shu ta'limni ham sinab qilamiz, harakat qilamiz, faqat bizga nolku shunday e'tiborimiz uchun harakat kuchaytirish kerak. Kuchaytirish kerak, e'tiborimiz kerak. Avaz beyaxshiroqlarlash. Men oldin grafik dizayn o'qiganligim uchun bu narsalarni o'rganganmiz, prosta kasha bo'lib ketganlik uchun logo dizayn ichi o'zini olib o'rganilmagan. Men grafik dizayn o'rganganimda bir to'g'risida bitta ustoz bir kun logo haqida gapirib berardi, bir kun umuman illustratorda ishlash haqida gapirib berardi. Aynan logo dizayn o'zini olib o'rgatdim bizga. Yaxshi bo'ldimi ish qilib, darsda yoqyaptimi, qoni qo'shsalami? Ha, ancha-muncha narsa o'rgandim lekin. Ko'p narsalarni bilmagan ekanman. Shularga tip o'zida ham juda ko'p ekan ma'lumotlar, misol uchun brand bo'lsa. Shu butun boshqa tip tushunganmiz, xarasa. Xo'p, yaxshi aka, gruppaga tashladim. Aha. Gruppaga portfolio linkini tashladim, oxirgi bitta monogram qilgan logotipimni Instagramda ko'rsangiz. Lekin o'shanga qana qilib ishlaganim ii mijozga xo'p yana boshqacharoq qilib berganim ham tashlaganman, bir ko'rasizda hozir. Hop. Baş. Portfolio yaxshi, portfolio o'rganish zo'r bo'pti. Mana shu ko'ryapsizku, mana shu aniq logotip. Mana shu orqamda turibdi. Xo'p. Men senga feedback berib o'taman, qani. Simvoldan nimani ko'zlagan? Simvoldan maqsad nima bo'ldi? Simvoldan maqsad P bilan o'sha line-li logo qilganmanda. Bir monoline-li ko'rinib turibdi. P ni o'zini ko'rsatmoqchi bo'lganmisiz?
P'ni o'zim ko'rsatmoqchi bo'lganman. P'ga mos logotiplar juda ko'p bo'lgan internetda o'xshatib qo'ymaslikka harakat qildim-da imkon qadar. Faqat shu ikkinchi qismi sal yoqmay qolgan. Keyinchalik bilingan, boshida zo'r tuyuladi, keyin 1-2 haftadan keyin yoqmay qolgan. Men birinchi ko'rganimda o'zim men bu birinchi ko'rganim emas, men umuman ko'rganimda qaraganimda nima assotsiatsiya bo'ldi bilasizmi? Yo'q. Devorni bo'yashadi-yu anun bilan. Nomini bilmayman-u, kaska qilishadi-yu. Cho'tki, o'shanga o'xshaydi. O'shanga o'xshab qolgan. To'g'ri. Buni ko'rgan odam anu ham deb qoldi deb o'ylash mumkin-da, chunki mana shunaqa narsa sotadigan joy. Posta varmi? Anaqa baz ko'rgani double key ga ham o'xshab ketgan deyishgan. Qurilish mollarimi? No, assotsiatsiyalarni tekshirib ko'ring-da, qaraganda misol uchun muammo yo'qmi? Anaqa misol uchun assotsiatsiya noto'g'ri bo'lib qolmasligi kerak-da. No. Ko'p shiy olib qaraydigan bo'lsa yaxshi. Hozir mana assotsiatsiya deganingizda misol uchun endi o'zi qilgan odam o'ziga bilinmaydi xatosi to'g'risi. Shuning uchun qanaqa qilib mana qilsa bo'ladi assotsiatsiya. Mana buni yo'li men oldin ham aytib o'tgandim. Aytaylik mana logotip uchun zakaz oldingiz, chizdingiz. Misol uchun sketch qildingiz, hamma ideyalarni oldingiz, misol uchun sketch qildingiz, vektor qildingiz, уже misol uchun logo tayyor. Logo tayyor bo'ldi-da, misol uchun bo'ldi, bu logo tayyor bo'ldi, buni srazi berormang klientga, sraz berorish kerak emas. Ozgina vaqt o'tish kerak. Ya'ni misol uchun bo'ldi, bugun kechgacha ishladingiz, logotip bitta variant yoki 2-3 ta variant tayyor bo'ldi. Ishni yig'ishtiring-da, misol uchun boshqa ishlaringizni qiling yoki misol uchun dam olasizmi, boshqa qilasizmi, bo'ldi, bu ishga qaytmang. Ertasiga qaytasiz. Ertasiga qaytasizda bu ishga yana boshqacha qaraysiz. O'zi miyangiz anaqa protsessda har xil o'zi ideyalar keladi o'z miyangizga. Chunki boshida research qilgan bo'lasiz, tadqiqot o'tkazgan bo'lasiz misol uchun. Ya'ni yo'l-yo'lakay boshqa anaqa nimaydi, ideyalarni ko'rib miyangizga har xil ideyalar kelish boshlaydi. Menga boshqacha detal qo'shsam-chi, yoki men buni shaklini o'zgartirsam-chi, yoki men buni misol uchun rangini o'zgartirsam-chi, yoki umuman boshqa yangi ideya kelib qolishi mumkin. Aytmoqchi bo'lgan narsam, ertasiga qaraysiz-da, o'sha logotipingizga mundoq qarab o'ylaysiz, qayerni o'zgartirsa bo'ladi, nima qilsa bo'ladi, yoki boshqa umuman ideya qilish kerakmi. Xullas, bir kun o'sha logotip ustida ishlayotgan paytingizda, o'sha logotip ichkarisiga kirib ketganingiz uchun tashqaridan qaramaysiz, tashqaridan qarab misol uchun unga obyektivni baho, ya'ni subyektivni baho o'zingiznikini beraverasiz, lekin общий olinganda farqi bormasligingiz mumkin. O'sha ertalab yoki 1-2 kun o'tgandan keyin mundoq qarab, o'zi nimaga o'xshayapti bu deb anaqa qilishingiz mumkin-da. O'shanda misol uchun o'zingizga farqlay olasiz deb o'ylayman. Misol uchun 1-2 kun o'tgandan keyin sababi siz protsessdan chiqasiz, protsessi ichiga kirib ketuvdingiz, o'zi mana shu anaqa logotip ustida ishlab, ichiga kirib ketuvdingiz, 1-2 kun o'tdi, siz tashqariga chiqasiz-da, уже bu narsani misol uchun esingizdan chiqardingiz yoki qanaqadir endi ideyalarni o'ylab yurasiz-ku, lekin bloq misol uchun ertasiga kelib yoki 2 kundan keyin bundoq qaraysiz, qaraganingizda misol uchun nimagadir o'xshatib yuborishingiz mumkin. Agar assotsiatsiya neto bo'lsa, уже o'zgartirish kerak yoki bu ya'ni vaqt o'tgandan keyin yaxshi ideyalar kelib, buni ideyalaringizga boshqa ideyalar, xullas logoga boshqa ideyalar qo'shishingizga ham sabab bo'ladi. Yana bitta yo'li, aynan mana shu qilgan logotipingizni boshqa, misol uchun, mana shu tsilevoy auditoriyaga yaqin bo'lgan yoki tanish bilishlaringizdan fikrini so'rab ko'ring, prosta. Misol uchun, bunday qaraganingizda nima esingizga kelyapti? O'z umuman
unchalik tushunmaydigan odamlardan siz zanaqangizni logotipingizga baho so'rayotgan paytda ehtiyot bo'ling, odamga ham qarab baho beriladi. Ya'ni bu logotip yaxshi chiqdimi, nima deysiz, u yo bu yo deb mutaxassis bo'lmagan odamlardan so'ramanglar, maslahatim. Chunki hamma ham misol uchun bilmagan narsasi har xil anaqalar maslahatlar beraveradi. Shu mening feedbackim. Endi bu yerda anaqalar nima edi? Shriftlar, ranglar, anularni guideline'ni ishlab chiqqansiz. Ha, ishlab chiqaman. Tak. Qayerdan ko'rsa bo'ladi u? Bormi sizda guideline? Yo, guideline yo'q, faqat shrift bo'yicha ancha ishlaganman. Lekin yomon minimal shriftni qidirib oxir Gilroyda to'xtaldim. Bitta narsani so'ramoqchi edim illustratordan sizdan. Men tepaga qaytsangiz, hozir narigi signature dizaynni qilgandim. Kim? Tepada portfolioda, tepasidagi. Aha. O'sha logotip. Lekin bu logotipni tasdiqdan o'tmadi, boshqachasi yoqib ketdi. Hozir anaqaga tashlaganman kanal gruppaga. Lekin o'zimga zo'r yoqdi. O'zimga shu yoqdi. Portfolioga qo'ydim, keyin taklifni yozib qo'yganman pastiga. Endi boshqacha boshqa ishim o'tdi-yu. Xo'p, bu yerda opetatini avatarga qilingan-ku, tekstni. Mana bu tekstni. O'shanda anaqasiga qiynalyapman illustratorda. Masalan, siz bilan socialini anaqasi bor-ku, logotipi yangi qildinglar-ku. Aha. Avatarkasida tekst yarmigacha kelganda, yo'g'imi line aylanib turib, yulduzcha belgisi qo'yilgan. Ha. Shu narsa qanoq qilinadi illustratorda, men qattiq qiynaldim shuni. Lekin mana shu qo'yishni o'rgandim-ku, anaqaga qiynaldim. Yulduzcha belgisi mana qayerda aytasizmi? Ha, yulduzcha belgisi bilan yarimga nima deydi, line o'zi chizilgan, ellips tuzildi o'zi. Yozuv tekis, mana teskari emasdek tekis bo'lgan, o'shani aytasizmi? Yo'q, ya'ni xo'p, yozuvni mana qarang. Siz mana bitta hozir signature design group deb mana to'g'ri turib o'qib olayman, lekin mana buni o'qishim uchun egilishim kerak, nima qilishim kerak, tushunasizmi? Ha, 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 shunaqa. Tegidigisini o'qish uchun. Ha. Sen so'rayapsizmisiz? Ha, shuni o'rniga line o'zini qoldirmoqchi edim, ya'ni yarim oy o'zini, chiziq belgisini, dumaloq yarim chizig'i. Aha. Keyin anaqani tepadagi signature design grupni misol uchun 45 gradusga sal aylantirib qo'ymoqchi edim. Ha. Lekin qila olmadim. Men Ismoil akani profillarda bor-ku. Qarang, keyingi darsda bering shu savolingizni, keyingi dars illustrator anaqa bo'ladi, xudo xolasa illustrator darsimiz bo'ladi, kurs beraman, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi, xudo xolasa. Xo'p, savol. Like bos qo'ying endi. Ye. Mayli. To'xtang, bunga mayli, mana shuni bosib oldik. Mana bunga, mana bu bo'lmadi deb sabab. Yo, yaxshi, yomon emas. Ishlaringiz yoqdi. Basmalaringizni qilib bering ekansiz-da? Ha, basmalaringizni men qilib beraman. Yaxshi, zo'r. Endi xudo xolasa brendni nimaligini tushunib oldik. Mana shu narsalarni o'rganib, biz brendni anaqalarini razrabotka qilsak, shu boshqacha bo'ladi, xudo xolasa. To'g'rimi? Avaz bermadi deysiz. Xudo xudo xolasa. Bitta anaqam bor, bitta buyurtma oldim. Xudo xolasa dars davomida yakunlashga harakat qilaman, yordam berib turasiz. Mana shu loyihani o'zini ancha qildim, eplomaganda. Xudo xolasa. Xo'p, hammaga rahmat. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, so'ranglar. Dars haqida feedback berib boringlar. Har darsdan keyin dars nima bo'ldi, nimani to'ldirish kerak, qati yoqdi, umuman darsimiz sizlarga yoqyaptimi, feedback berib turinglar, sababi men sizlarning fikringlarni bilishim kerak. Может qanaqadir taklif berasizlarmi, misol uchun sifat, dars sifatini yaxshiroq qilish uchun.
Şu, hop. Sizlarga vazifa keyingi darsgacha illustrator hammada tayyor bo'lish kerak, taxt bo'lish kerak. Illustratordan umuman bilmaganligim men anaqa berganman, vazifa berganman. Shu vazifalarni misol uchun to'liq bo'lmasa ham, yarmigacha bo'lsa ham qilib boringlar. Umuman shu illustratorni boshlang'ich bilimi bo'lsa yaxshi, sababi men sizlarga misol uchun Botirga berganman anaqani vazifani. Ya'ni bizni darsimiz illustratorga bag'ishlangan darsimiz 2 kun bo'ladi. Ya'ni 2 ta dars bo'ladi. 2 ta darsda 6 xil logoni chizishni o'rganamiz. Ya'ni chizishni o'rganamiz deganda illustratorni aynan shu chizish uchun kerak bo'lgan instrumentlarni o'rganamiz, xolos. Orada qanaqadir savolingiz bo'lsa, xudo xolos unga ham javob berishga harakat qilaman, lekin o'sha 2 ta darsda illustratorni o'rganib olish, boshdan oxirigacha o'rganib olish qiyin. Lekin biz illustratorga katta urg'u bera olmaymiz bu darsimizda, sababi bizning asosiy maqsadimiz logo dizaynga qaratilgan. Logo dizaynni instrumentdan boshqa ko'p joylari bor. Shuning uchun instrumentni o'zingizga yetkazib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'zingizga komfortni ishlatishingiz uchun. Oldingi safar sizlarga misol qo'ldirdim, qanaqadir misol uchun mashinangiz qatidir buzilib qolsa, mashina ustiga olib borasiz. Mashina usti nazariy bilimi bo'lmasa, prosta kluch ushlashi yoki kluch ishlatishi bilgani bilan mashinangizni yaxshi tuzatib bera olmaydi. Xuddi biz ham dizayner bo'lib, misol uchun nazariy bilim bo'lmasdan faqat Illustrator yoki Photoshopda ishlatishni bilganimizdek, agar nazariy bilim, umuman logo haqida tushuncha yoki logoning maqsadi, logoning turlari, misol uchun, bularni yaxshi bilmasak, logo haqida nazariyalar bizda yaxshi shakllanmagan bo'lmasa, Photoshop va Illustrator yaxshi bilganimiz unaqa misol uchun katta foyda bermaydi. Shunchaki texnolog emas, umuman texnikiy dizayner bo'lib qolaradi. Dizayner emas-da, u faqat texnikiy ish qiladigan qanaqadir redaktor, короче. Shuning uchun bizni asosiy maqsadimiz bu kursdan logo dizaynni, ya'ni sifatli logo dizayn qilib, mijozga to'g'ri taqdim qilish uchun sizlarni xudo xolosa tayyorlayman. Bunga 1,5 oy vaqt ajratganmiz. Lekin sizlarga agar misol uchun Illustrator yoki Photoshop yaxshi bilmasangizlar, yetib olishingiz uchun qo'shimcha vazifa Photoshop Illustratorni yaxshiroq, puxtaroq o'rganinglar. Kelishdingiz? Ha, kelishdim. Samandar. Illustrator haqida inshaalloh yeta olamiz. Qo'llanma bo'lsa tashlab yuboring. Bo'ldi, men sizga video tashlab yuboraman, xudo xolasa. Hammaga rahmat. Yaxshi dam olinglar. Xudo xolasa, keyingi darsda yaxshi dam oling, charchamanglar. Mayli, salomat bo'ling, yaxshi dam oling.